Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Juda erta olamdan o'tgan, ammo shu yoshgacha ko'plab yutuqlarga erishgan Alisher Hamroyev haqida bilmagan odam bo'lmasa kerak. Ayniqsa Dilxiroj, Notanish polvon, Marjona, Yodgor kabi filmlarda rollarni o'ynagan. Shu bilan birga Hindiston filmi Devdas, ya'ni Shohrux Xonga ham ovoz bergan Alisher Hamroyev 1976-yilning 2-yanvar sanasida Buxoro viloyati Kogon shahrida tug'ilgan. Ming afsuski, aktyor 2005-yil 29 yoshida olamdan o'tdi. Ming afsuski, aktyorning vafotidan keyin uning rafiqasi ham hech qancha vaqt o'tmasdan olamdan o'tdi. Alisher Hamroyev va uning rafiqasi vafot etganda ularning 2 nafar farzandlari bor edi. Xo'sh, hozirgi vaqtda ularning farzandlari qayerda? Bu haqida Alisher Hamroyevning oiladagilari aytib berdi. Dadam vafot etganida taxminan 2-3 yosh bo'lganman. Ular bilan bog'liq jonli xotiralarim kam. Dadamni faqat aktyor sifatida bilganman. Ular bilan bog'liq xotiralarim bo'lmasa ham, miyamda shuni gavdalantirganman, deydi Madina Hamroyeva, aktyorning qizi. Aktyorning o'g'li Iskandar esa aktyor bo'lishni juda orzu qiladi. Turli xil narsalarda sinab ko'rish men uchun qiziq bo'lgan. Meni xolam tarbiya qilgan. Muloqotga tez kirisha olmayman, sababi xolam bo'sh vaqtimni boshqalar bilan o'tkazishimga qarshilik qilardi. Ular ko'p o'qishimni, o'z ustimda ishlashim kerakligini aytadi, deydi Iskandar. Aktyorning farzandlarga kelajakda omad yor bo'lishini tilab qolamiz. Aktyor va uning rafiqasini joylari jannatdan bo'lishini so'rab qolamiz.